Assalomu alaykum, hurmatli Beverman jamoasi, qadrdon korporatsiyamiz, aziz hamkorjonlari, bo'lajak vitse-prezidentlar. Mana bugun biz ajoyib Amirsoy aksiyasini g'oliblari bilan birgalikda Amirsoy tog' kurortida mazza qilib dam olyapmiz. Juda ham qimmatbaho sayohat, qimmatbaho tog' qo'ynida hamkorlarimiz bilan mazza qilib, kayfiyat ulashib, kayfiyat bo'lishib, bir-birimizdan kuch olyapmiz, energiya olyapmiz. Hammaning og'zi quloqida, hamkorlarimiz juda ham xursand. Hattoki ovqatlaridan tortib, havosidan tortib, bu tog' kurortida dam olayotganlarni zavqini ko'rib, hatto quvonchimiz ichimizga sig'mayapti, to'g'rimi azizlar? Hamma hamkorlarimiz juda-juda xursand, sababi bunday aksiyalar faqat va faqat Bever One korporatsiyasida bor. To'g'rimi? Azizlar, har biringizga kompaniya qanaqa sovg'a qo'yishdan qat'iy nazar, har bir sovg'ani qo'lga kiriting. Sababi bu korporatsiyamizda har qanday mehnatning albatta mukofoti bor. Bu mukofotlar Amirsoy bilan boshlandi. Malatsi. Shuning uchun azizlar doimiy bo'ling, Bever One korporatsiyasining hamkorlari va liderlari safidan joy oling, chunki bizda faqat va faqat muvaffaqiyatlilargina o'rin egallagan. Bever One korporatsiyasining shiori: "Mechty dolzhny sbyvatsya, orzular ro'yobga chiqadi." Biz bilan birga bo'ling va orzularingizni amalga oshiring. Sog' bo'ling do'stlar.